Zarina, ertaga men uchun muhim kun. Ertaga imtihon topshiryapman. Voy, yo'g'e, zo'r-ku. Ha, zo'r. Mana shu muhim kunda meni yonimda turishingni xohlayman. Eh, Bobur aka, har doim har qanaqa vaziyatda men sizni yoningizda turaman. Ey Xudoyim. Namuncha zo'r qiz topganman a. Ada, oyi, bugun bo'lajak kuyovingiz imtihonlari edi. Shunga sizlar ham borsanglar syurpriz bo'lardi. Shu bahonada kuyovingiz bilan tanishib olardingiz. Haqiqatdan oyisi qizimizni unashtirishga unashtiribmiz, hali kuyov bolani bir marta ham ko'rmaganman. Shu bahonada ko'rib olardim. Boramiz. Hurmatli mehmonlar, aktyorlik mahorati imtihonimizga xush kelibsizlar. Birinchi ishtirokchimiz kursimiz faxri, kursimiz yetakchisi Baxtiyorov Boburjonni taklif qilamiz. Mani kuyovim. Mani kuyovim biladi. Boburjon, tayyormisiz? Tayyorman, ustoz. Ovozini qara, Gamletga o'xshaydi. Marhamat. Yo'q, qaynotam kelibdi. Sevib turmushga chiqishga boshqa jonivor yo'qmidi? Boshqa hayvon yo'qmidi?